Diqqat, shoshilinch xabar. Dollarning kursini jilovlab bo'lmayapti. Tezkor xabarlardan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun videoga like va pastdagi qizil rangli podpisatsiya knopkasini bosib qo'yishni unutmang. Markaziy bank 17-martdan xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan yangi qiymatini belgiladi. AQSh dollarining rasmiy kursi kechagidan ham ko'proqqa, birdaniga 180.26 so'mga qimmatlab, 11330 so'mga ko'tarilib ketdi. Nihoyat, barchamiz kutgan xabar. Rossiya rubli yana biroz oshdi. 5.89 so'mga oshib, 105.15 so'm bo'ldi. Bugun tijorat banklarida dollar sotuvi kursi 11390 so'm plus 180 so'mgacha ko'tarilgan deyiladi Markaziy bank xabarida. Ushbu shoshilinch xabarga like bosib, barchaga yetkazib qo'ying. Aldanib qolmasin.